Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, obunachilar. Mana bugun Samarqand viloyati Ishtixon shahridamiz. Bu tomon Ishtixon Mitanga ketish yo'li aziz obunachilar. Bu tomon Ishtixondan kelish yo'llari. Sohil choyxonasi ham shuni yonida joylashgan. Bu yerda mana bunday ajoyib bir chatkalar bor. U tomonda kalotuslarimiz ham bor. Hozir narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Bugun 27 fevral 2024 yil. Aziz obunachilar, bu bir chatkalamiz 33 mingdan kvadrati hisoblanadi ekan. Hozir u yoqqa o'tamiz. Bunimiz 31 ming ekan. Bunisichi? Bu 33 mingdan bo'lar ekan, albatta. Bu ham 31, ha? Bu ham 31. Bu yerda ham 33. 33 mingdan bir qator ketyapmiz mana. Kvadrat aziz obunachilar, ko'proq zakaz bo'lsa kelishtirib beradi. 35 ming bo'ladi. Bu 35 ming ekan. Bu 31. Bu yer 33, 31 aynan har xil ekan. Aziz obunachilar, mana kalotuslar ko'rsatyapmiz. Eniga bir, balandligi 70 ekan. Narxi qancha? 200 mingdan donasi aytilyapti. Qalinliklari ham yaxshi. Mana ko'rsatib qo'yamiz. Bu yerda boshqa razmerlar ham bor, shuni yarimlari ham bor. Ular 100 mingdan hisoblanadi ekan. Bu tomonimiz mana tualetga ustiga qo'yiladigan tayyor mana beton. Bu 250 ming ha? Bular 150 mingdan ekan mana bular. Kalotus qapqoqlari. Aziz obunachilar, bu yerda har xildan bor, kelsangiz kelishtirib beradi albatta. Telefon nomerlari bilan qo'yamiz. Hozir zavodni o'ziga keldik. Bu yerda hamma turda xomashyolar bor. Stalbalarimiz ham bor ekan. U tomonda quvurlarimiz bor. Hozir boshda ko'rsatib o'tdik. Kalotuslar, beton kalotuslar, qapqoqlargacha bor. Promoy zavodni o'zidan hozir narxlarini ham tanishtirib o'tamiz. Manzilimiz shu manzil, boshda aytib o'tdik. Tanishtirishni boshladik. Stalbalarimiz 11 metrlik bor, 9,5 metrlik, 11 metrlik 1 million 200 ming so'm. 9,5 ming so'mlik stalbalarimiz 1 million 50 ming so'mdan sertifikat dokumenti bilan bor. Kalotuslarimiz 200 ming so'mdan boshlanadi. 850 ming so'mgacha katta kichkinlikligiga qarab, ular xohlasa kamplik, xohlasa donavoy sotilaveradi. Kirishga, dinisha 90 ga 60 birlik kalotuslarimiz, 1,5lik, 2lik, 2,5lik kalotuslargacha bor hammasidan. Şu beton mahsulotlari hammasi bor. Beton bordyorlarimiz bor, yo'llarga qo'yiladigan 3 metrlik, 1 metrlik bordyorlarimiz bor. Bular LK5 latok deyiladi, 5 metrlik, 583 ming bir donasi. 5 metrlik latok bular. Latoklarni ham har xil chaqib quyib beraveramiz. Bular qancha? Bular 3 metrlik 250 ming so'm bir donasi. Nizani chi eniga nimasiga? Eniga 18 ga 22. Qalinligi 400 kg atrofida, 400 kg atrofida. Har xil razmer bor. Har xil razmerda kalotuslarimiz bor. 1 metrlik, 1,5 metrlik, 2 metrlik, 2,5 metrlik, balandligi 90 ga 60. Donasi 200 ming so'mdan boshlanadi, 850 ming so'mgacha.
Bularda kapaklar yem var, kırışkası, dinişkası, çirginlilik bilen. Haklasa danavayı satamız, haklasa kempilik kıvam verişimiz mümkün. Sertifikat hükümetler bilen var. Bana az abunatçılar, kalıdıslar bir katar nahlarla tanışı bittik ve kalınlığını kursatı bittiyemiz. Kalınlığı 10 cm. Cide yakışı işlenen. Sıfatlar gel yok değil yaptım. Az abunatçılar, bir de teknikalarımızdan var. Albatta kilişilgen nahlarda Xudo xolasa dastavkalar qabiriladi. Telefon nomerlari ekranda qo'yilgan. Telefon orqali bog'lansangiz bo'ladi. Manzillarni aytib o'tdik. Bugun 27-fevral haftaning seshanba kuni 2024-yil. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.